chevar xizmati qanaqa bo'ladi nechi puld besh ming so'mdan boshlanadi dedim besh ming so'm realьнi shunaqami ikki yuz saksonga eni bir metr hisoblanadi bir metri o'n sakkiz ming so'mdan boshlanadi pardalarda hozirgi kunda sifatiga ko'proq e'tibor berishyapti assalomu alaykum hurmatli obunachilar <laughs> bugun biz andijon sharxon shahriga yetib kelganmiz azizlar <laughs> bu yerda ko'rib <laughs> turibsizlar <laughs> mana pardalarni optim joyi va shem arzon siz dunyoda qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'iy nazar bemalol pardalarga buyurtma beradigan bo'lsangiz xohlasanglar uylarga borib o'rnatib berishadi xohlasanglar pardani o'zini materialini ham dastakka qilib yuborishaverar ekan pardani barcha turdagi aksessuarlari komplekt holatda bor <laughs> narxlari bo'ladigan bo'lsa bir metri o'n sakkiz ming so'mdan boshlanadi pardalarni chevar xizmati bo'ladigan bo'lsa besh ming so'mdan boshlanadi bunaqa narxni ko'rganmisizlar men ham eshitmagan edim xullas telefon raqamlarini qoldiraman videoda ko'rib bo'lganlaridan keyin o'zinglarga yoqqanini misol mana o'n besh minutlik video bo'ladi imkon qadar ko'rsatib o'tamiz qaysi biri yoqqan bo'lsa skrinshot qilib telefon raqamlar ekrani bo'ladi aloqaga chiqib mana shu pardadan desanglar sizlarga narxini barchasini hisob kitob qilib xohlasanglar uylargacha o'rnatib ham berishadi dastavkalari bepul ekan aloqaga chiqaverasizlar hurmatli obunachilar bo'lmasam muhammad amin akadan sizlarga ma'lumot olib o'tamiz aka hormang yaxshimisiz assalomu alaykum hurmatli yaxshimisizlar aka parda bilan shug'ullanasizlar barcha turdagi xohlagani mingga yaqin turdagilar bor dedingiz bizga mana shu eshidan kirishda birinchisidan boshlab tushuntirib o'taylik ayollar keyin pardo latganda nimaga e'tibor berishadi umuman erkaklar ham pardo oladiku nimaga e'tibor berishadi hozirgi kunda ko'pchilik oldin narxiga e'tibor berishardi hozirgi kunda sifatiga ko'proq e'tibor berishyapti hozir bu ko'rib turgan pardalaringiz bilain pardalar, pardalar deyiladi mm -hmm. anchadan beri bu pardalardan ishlatishadi bu pardalarimizni narxi yigirma ikki ming so'm yigirma ming so'm o'n to'qqiz ming so'm shunaqa narxda sotilyapti xudo xohlasa mana ularha bir metr albatta bir metri bir metr deganda tepadan pastigacha hisoblanadi ha tepadan pastigacha hisoblanadi bir metri ikki yuz saksonga eni bir metr hisoblanadi bir metr olishsa bo'yi ikki yuz sakson bo'ladi mm -hmm. shunaqa bularda keyin o'rtasidan bo'lib turib kalta parda sifatida ham ayvonlarga romlarga ishlatishsa işte bo'ladi hmm. shunda ikki barobar arzonga tushib ketadi ha ikki barovar arzonga tushadi ikkinchidagi turganlarimiz bularimiz tovarlar hisoblanadi qalin bular ham arzonchi ishlarimizdan biri yigirma besh ming so'm yigirma uch ming so'm yigirma ming so'm atrofida sotiladigan narsalar bularni yigirma ming so'mdan tanlab olishini qilib sotypmiz xudo xohlasa xuzobunachilarga kelshirib berasiz albata lbata a sh anaqa bo'lihi kerakd hech qa narlari ilib bersai o o udo xohlasa bo'ldi olaslarimiz ko'p hali ko'pchilik xarid qiladi keyin videoni boshida sizdan so'rmasidan aytib qo'ydim dunodi qaysi nuqtasidanaloqa chqsa o'zbekstoni qayerga bo'lsa dastlavka qilib boraiz dastavka qilib qilib beramiz choyli karta raqamdan endi pul o'tib ketshadi albatta boshqa davlatlardan bu xitoylar bu sal qalibroqadi keyin yana qanaqalar bor keyin bularimiz mana pobarxt deyiladi pobarx pardalarimiz o'ttiz sakkiz ming so'm o'ttiz besh ming so'm shunaqa narx aytib sotiladi o'zi vodiy obzor kanalidan kelganlarga skidka qilib qilib beramiz o'ttiz ikki ming so'mdan tanlab olishlari mumkin mana shularda albatta o'zi e, arzonda to'g'rimi bu, et, ha, bu ar, Arzon. mana shu yergacha amal qiladimi endi 32 ikki ig shu yergacha pobax lar <laughs> yani endi bularimiz e, zarli kadifen deyiladi zarli kadifenlarimiz qirq e, ming qirq besh ming so'm sotiladi xudo xohlasa bundan ham obunachilar e, uchun kelishtirib chiroyli qilib qilib beramiz bularni hammasini e, internetdan zakaz qilmoqchi bo'lganlar uchun o'zimiz chevar xizmatida tikib tayyorlab pochta qilib qilib beramiz доставкасsi bilan qilib beramiz agar tikilmagan holatda deysa tikilmagan holatda'mumkimaei de, o'zini chevar xizmati ya'ni borib o'lchab berish xizmatlari ham bor <laughs> o'lchab misol anaqa qilinadimi to'g'rimi ha albatta endi kimdir <laughs> zakaz qiladigan bo'lsa chevar <laughs> xizmatimiz borib <laughs> o'lchab kelish mutlaqo bepul keyin kelib pardalarini o'zimiz tanlab xohlasa klient o'zi kelib mijoz o'zi kelib tanlab qilib berishi mumkin tanlab bersa borib o'zimiz o'rnatib beramiz yokida o'zimiz modellarini tanlab klientga yoqadigan qilib juda <laughs> <imkansamadla> judayam chiroyli fasonda qilib o'zimiz tikib borib o'rnatib beramiz karnis ustanovkalari parda ilib berish xizmatlari hamma xizmatlarimiz bor <laughs> imkoniyatlarda dahshat bularchi bularimiz qirq besh ming so'm xudo xohlasa yangi chiqqan zarli kadifenlarmiz bular ham juda judayam chiroyli narsa km sifati sifatiga gap yo'q yuvib yuvib ishlatadigan zarlari ham uncha munchaga chiqib ko'chib ketadigan narsa emas E, bularimiz panolar hisoblanadi panolar ko'proq kelinchaklarni e, seplariga ishlatiladi e, kelinchaklar baribir ozgina yaltir yultir shunaqa narsalar bilan boradi kuyov bolani uyiga mana bu tomonlarimizni ham olsangiz e, panolar kelinchaklarni mehmonxonalariga ko'proq ishlatilyapti e, bularni eni 3 metr bo'ladi uylarni bo'yiga hisoblanadi bo'yiga misol ikki yarim metr 3 metrli uylarga 3 metr olinsa buni o'rtasidan bo'lib ishlatiladi bo'lib ishlatilganda e, ichiga bunaqa fehita modellarimizni aralashtirib tikishadi необичный chiroyli fasonlar chiqib keladi ua narxlar qanchadan tushadi narxlarimiz xudo xohlasa bu panolarimizniki to'qson ming to'qson besh ming sotya turganlarimizni sakson mingdan qilib qo'ydik biz xudo xohasa albatta chevar xizmati qanaqa bo'ladi nechi puld besh ming so'mdan boshlanadi dedim besh ming so'm realni shunaqami albatta chevar xizmatlarimiz besh ming so'mdan boshlanadi eng murakkab modellarga ham o'n besh ming so'mgacha qilib qo'ydik 35 besh ming qirq ming tikilyap turgan fasonlarni ham eng en qimmati o'n besh ming so'mdan qilib qo'ydik borib o'rnatib berishlari bilan dahshat <laughs> bu tomondagilarchi aka e, bu tomondagilarimiz endi bular felichta hisoblanadi felichtalar e, fasonlar uchun uyda chiroyli e, yoshi katta insonlarimiz ham uyimiz qorong'i chiqmasligi kerak yorug'roq bo'lishi kerak deganlar uchun shu modellardan foydalanamiz <laughs> dizayner xizmatlari bormi misol misal? dizayner xizmati bor o'zimiz xudo xohlasa chiroyli qilib tanlab tanlab dizaynerlarni uyiga mos qilib idеальный chiqadigan qilib qilib beramiz uh -huh. bular qanaqa endi aka bularimiz haytek uylarga ko'proq mm -hmm. yarashadi haytek fasonlarga juda yam идеаlniy chiroyli narsalar o'xshab ketadi ha atachentoga o'xshab ketadigan mana chiroyli modellar mana bular metri qanaqa bularimizni metri yetmish besh ming so'mdan sotyapmiz xudo xohlasa vodiy obzorni obunachilariga ancha arzonroq narxda qilib beramiz i o'zi aka pardani eng ko'p ketadigan qaysi xitoy turetskiy qaysi ko'p hozirgi kunda ko'proq ketadigani xitoy pardalari ko'proq ketyapti sababi turkiyani materiallariga birga bir ishlanyapti albatta vibr uchun tanlash imkoniyati bor mijozlar uchun turkiya deydimi xitoy deydimi hamma turdagi pardalarimiz bor sizlarda hammasi bor bizda xudo xohlasa hammasi bor albatta bu pardalarimizni materiali lameranda deyiladi lameranda judayam необычniy buni tikilganda e, odamlar farqini biladi oddiy pardalardan ko'ra sifati juda yam chiroyli chiqadi skladkalari ham judayam chiroyli sanaydigan darajada go'zal chiqadi zo' bular ham shunaqa ha, ha. bularimiz shanel Chanel. pardalarimiz bo'yi uchu yigirma bo'ladi bu ikki taraflama bo'ladi ikki taraflama zamishga o'xshagan material bo'ladi har qancha yuvilsa ham hech narsa bo'lmaydi yuvgan sari ochiladigan narsalar kami 10 yil ishlatib turib 10 yildan keyin dasturxonlik qilib ishlatsa bo'ladi <laughs> narxi nechta pul endi buni Bularimizning narxi <arka> 75 yetmish besh <laughs> ming so'mar bularimiz versachi versachi pardalarimiz bo'ylari uchu yigirma qirq besh ming so'm qilib beryapmiz bularni yana ozgina kamitib beramiz ularni ham dastavka qilib hammasini chiroyli qilib qilib beramiz tushuni qalinlarimiz bular <laughs> legrand material hisoblanadi sidomlarda bo'yi uch metr bo'ladi juda yam sifatli tovlanishi ham tukini pastga qilsa yaltiraydigan tepaga qilsa матовый ko'rinishda go'zal chiqadigan pardalarimiz ko'p fasonlarga tushib ketaveradi bemalol narxa qanchadan bularni narxi qirq besh ming so'm qirq besh ming' bularchi bularimiz uh ham -huh. bo'yi uchu uh yigirma bo'ladi bular uh ham qirq besh so'm endi bu zarli kadifenlarimiz 280 yuz bo'ladi bular 38, 35 o'ttiz besh ming -huh. so'm sotilyapti uh hozirgi kunda haytek pardalarimizni bular arzonroq variantlari bu pardalarimizni ham bo'yi 280 yuz sakson bo'ladi bular ham o'ttiz sakkiz o'ttiz besh ming so'm oralig'ida sotilyapti turgan materiallar o'ttiz besh ming so'mdan chiroyli qilib kelishtirib qilib beramiz bular chaqmoq deyiladi chaqmoq materiallarimiz bular ham judayam go'zal materiallar mana narxlari qanchadan bula bularni narxlari ham 35 besh ming so'm bir xilda qilib beramiz shular bilan birga tushunarli chap tomondagilar mana bularnimi bularimiz yupqa pardalar shu qalinlarni o'rtasiga chiroyli qilib ishlatiladigan narsalar tul pardalar deyiladi metrga sotiladimi bularhim ha bular ham metrga sotiladi bularni bo'yi uch metr uchu yigirma shunaqa bo'ladi bularniki balandroq e, bo'ladi bunisini metri bu pardamizni metri ellik besh ming so'm e, mana bunisi bor vishipkasi qalinroq bularimiz турetsкий ishlar hisoblanadi e, bularimiz sakson ming so'm albatta kelishtirib beramiz kamaytirib beriladi kamaytirib beriladi bu tomonda yana qanaqalari bor Ha, bu tomonda Versace pardalarimiz bor uh -huh. Versace pardalarda juda ko'pchilik biladi juda ham yani kuchli brend bo'lgan va paytida chiroyli materiallar 38 sakkiz ming so'mdan qilib beryapmiz bularni uh -huh. eng qimmat parda qayerdaki va qaysi bo'ladi eng qimmat pardalar hozirgi kunda biz o'zimizda nalichida bor pardalar turkiyani qalin pardalari mana shular bo'ladi Oh, <laughs> materiali juda ham go'zal yumshoq ishlangan sifati umuman sinmaydigan darajada sifatli narsalar bularimizni ham kelishtirib chiroyli qilib beramiz bu matviylarimizga keladigan bo'lsak matviylhop xo'p 25 ming so'mdan qilib beryapmiz bularni 25 <laughs> besh ming zo'r bunaqa qilib tikib ham ekan. albatta bunaqa kal qilib borib uyni o'lchaymiz uy o'lchashlarimiz mutlaqo bepul uyga borib o'lchanadi modellarini tanlanganda uyiga olib borib tikib o'rnatib beramiz karniz parda ustanovka hamma narsamiz bepul pardalardan tashqari bunaqa aksessuarlar ham bor parda aksessuarlarimiz bor hammasidan topishlari mumkin bu tomonda anaqalari bor va eshik tagiga o'zlari uchun ham qilib qo'yishgan ekan bu ham qalin ekan bu ham тretskiymi yoxm yo'q bular xitoy pardalari zo'r ekan karnizlar ham oz bormi yo

zo'r gap yo'q uh, telegram whatsapplar bor raqaminglarda telegram whatsaplarimiz uh, telegram gruppalarimiz instagram gruppalarimiz bor bor <laughs> hammasi chiqinglar telefon qilib vodiy obzor kanalini deb qo'yishni unutmanglar sizlarga chiroyli aarda qilib berisharkan